Bugun 2021-yil 3-yanvari. Bizda mana yakshanba bo'lishiga qaramasdan abituriyentlarimizga ekzamen olmoqdamiz. Xo'p, hamma narsa hozir tayyor, chiqarib oldik. Answer sheet, hamma narsa IELTS stilida. Okay, let's go. Ketdik. Hozir bizda o'tilgan mavzular haqida mustahkamlash review bor. Hamma fanlar ingliz tili, matematika, mnemonika fanlaridan hammaga omad. Are these shorts in the sale? Yes, sir. Everything on that shelf is £5. I'll take this shirt too.